operatsiya qildirdingiz, lekin og'riq qaytdi. Shifokorlar bu normal deyishyaptimi? Haqiqat shundaki, har 3 ta operatsiyadan bittasida og'riq qaytib keladi. Lekin buning sabablari bor va ularni bilsangiz hal qilish mumkin. Agar siz ham operatsiyadan keyin og'riq bilan azob chekayotgan bo'lsangiz, bu video sizga haqiqiy javoblar beradi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz juda muhim savolga javob beramiz. Nima uchun operatsiyadan so'ng og'riq qaytib kelishi mumkin? Bu nafaqat tibbiy, balki ko'plab bemorlar uchun ruhiy jihatdan ham qiyin mavzu. Operatsiyaga umid bilan borasiz. Operatsiyadan so'ng dastlab yaxshilanish, 2-6 oy o'tgach og'riq asta-sekin qaytishi. Og'riq xarakteri avvalgiga o'xshash. Ba'zan og'riq boshqa joylarga ham tarqalishi. Yechim strategiyasi: panika qilish shart emas. Operatsiya qilgan shifokor bilan aloqa o'rnatib, qo'shimcha tekshiruvlar, MRT, rentgen orqali qolgan muammolarni aniqlash mumkin. Ko'pincha konservativ davolash samarali. Fizioterapiya, maxsus mashqlar, zamonaviy og'riqni boshqarish usullari. Muhimi kompleks yondashuv va sabr-toqat. Ikkinchi sabab, operatsiya o'zi yangi muammolar yaratishi. Chandiq to'qimalarining hosil bo'lishi. Har qanday operatsiyadan keyin chandiq to'qimasi hosil bo'ladi. Bu normal jarayon. Biroq ba'zida bu to'qimalar haddan tashqari rivojlanib, nervlar, mushaklar yoki qon tomirlariga bosim o'tkazadi. Ichki adheziyalar, organlarni bir-biriga yopishtiruvchi tolalar, harakat qilishda tortishish, og'riq va cheklovlarga sabab bo'ladi. Implant muammolari. Operatsiyada o'rnatilgan vintlar, plitalar, protezlar vaqt o'tishi bilan turli muammolar yaratishi mumkin. Implantlar atrofida yallig'lanish, joyidan siljish yoki atrofdagi to'qimalarga ta'sir. Ba'zan immun tizimi implantni begona jism deb qabul qiladi. Doimiy yallig'lanish reaksiyasini boshlaydi. Qo'shni segmentlar kasalligi. Umurtqa operatsiyalarida keng tarqalgan muammo. Operatsiya qilingan segment barqarorlashtirilganda qo'shni segmentlar kompensatsiya uchun ko'proq harakat qilishga majbur bo'ladi. Ortiqcha yuk qo'shni segmentlarda tezlashtirilgan yeyilishga olib keladi. Natijada yillar o'tgach qo'shni joylar ham operatsiya talab qilishi mumkin. Operatsiya tananing biomexanikasini o'zgartirishga olib keladi. Yurish uslubi o'zgaradi. Boshqa mushaklar kompensatsiya qiladi. Bu uzoq muddatda boshqa joylarda og'riq va muammolarga sabab bo'ladi. Uchinchi va eng murakkab sabab: nevrologik va psixologik omillar. Markaziy sezuvchanlikning oshishi. Uzoq muddatli og'riq miyaning qayta ishlash tizimini o'zgartirib yuboradi. Miya og'riq signalini kuchaytiruvchi rejimga o'tadi. Hatto kichik stimullar ham kuchli og'riq sifatida qabul qilinadi. Og'riq xotirasi. Miya og'riq tajribasini eslab qoladi. Neyron yo'llari og'riq patterniga moslashadi va jismoniy sabab yo'qolgandan keyin ham faol qoladi. Bu fantom og'riqlarga o'xshaydi. Operatsiyadan keyingi stress, qayta og'riq qo'rquvi, kelajak tashvishlari og'riq his qilishini kuchaytiradi. Tushkunlik va umidsizlik miyaning qayta ishlash mexanizmlarini buzadi. Harakatsizlik ta'siri. Operatsiyadan keyingi uzoq harakatsizlik mushak zaifligiga, qon aylanishi yomonlashishiga olib keladi. Zaif mushaklar bo'g'imlarga ko'proq yuk tushiradi. Og'riq rivojlanishiga sharoit yaratadi. Uyqu buzilishi. Og'riq uyqu sifatini buzadi. Yomon uyqu og'riq sezuvchanligini oshiradi. Boshqa muhim omillar: yashirin infeksiya. Operatsiya joyida past darajadagi surunkali infeksiya doimiy yallig'lanish manbai bo'ladi. Tizimli kasalliklar: qandli diabet, reumatoid artrit shifo jarayonini sekinlashtiradi va og'riq davomiyligini oshiradi. Genetik moyillik. Ba'zi odamlarda og'riqqa moyillik yuqori, tiklanish sekinroq bo'ladi. Noto'g'ri reabilitatsiya. Operatsiyadan keyingi dastur noto'g'ri yoki to'liq bajarilmasa, tiklanish buziladi. To'g'ri baholash va davolash uchun sistematik yondashuv kerak. To'liq diagnostika, og'riq xarakteri, vaqti, intensivligini batafsil tahlil qilish, zamonaviy MRT, KT, ultratovush operatsiya sohasi holatini ko'rsatadi. Laboratoriya tahlillari yallig'lanish va infeksiya belgilarini aniqlaydi. Multidistsiplinar yondashuv jarroh, nevrolog, og'riq mutaxassisi, fizioterapevt, psixolog birgalikda individual davolash rejasini ishlab chiqadi. Zamonaviy davolash usullari. Zamonaviy dori terapiyasi, minimal invaziv blokadalar,
fizioterapiya va terapevtik mashqlar, psixologik yordam, alternativ usullar, akupunktura, osteopatiya, zamonaviy texnologiyalar, radioto'lqinli ablitatsiya, tiklanish optimizatsiyasi, to'g'ri ovqatlanish, sifatli uyqu, stress boshqaruvi, asta-sekin faollik oshirish tiklanishni tezlashtiradi. Proaktiv yondashuv muhim. Operatsiyagacha tayyorgarlik, jismonan va ruhan tayyor bo'lish, mushak kuchini saqlash, stressni kamaytirish hissi, reabilitatsiyaga sodiqlik, shifokorlar tavsiyalariga qat'iy rioya qilish, mashqlar, dorilar, tiklanish yillar davom etishi mumkin. Muntazam tibbiy nazorat zarur. Sog'lom turmush tarzi, to'g'ri ovqatlanish, faollik, stress boshqaruvi operatsiya natijalarini uzoq saqlaydi. Xulosa: operatsiyadan keyingi og'riq noxush, ammo hal qilinadigan muammo. Panika qilmang. Og'riq qaytishi operatsiya muvaffaqiyatsizligi emas. E'tibordan chetda qoldirmang. Erta diagnostika eng yaxshi natija beradi. Kompleks yondashuvga tayyor bo'ling. Bir necha usulni birlashtirish samarali. Sabr qiling. Tiklanish vaqt talab qiladi. Har kim uchun individual. Agar operatsiyadan keyingi og'riq bo'lsa, malakali mutaxassisga murojaat qiling. Diagnostik tekshiruvlardan o'ting. Individual davolash rejasini ishlab chiqing. Nafaqat dorilar, balki fizioterapiya va psixologik yordam ham kerak. Bu videoni foydali deb bilsangiz, izohda tajribangiz haqida yozing. Savollaringiz foydali. Ulashing. Bu ma'lumot ko'pchilik hayotini osonlashtiradi. Keyingi videolarda og'riq boshqaruvi, operatsiyasiz davolash haqida batafsil gaplashamiz. Salomatligingiz eng qadrli boyligingiz. Bu video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, bizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr.